Assalomu alaykum nur yuzli opa-singillarim. Parda kursimizga juda katta chegirma e'lon qilgandim Ramazon oyida, bilasizlar. Bugun 8-mart munosabati bilan undan-da katta chegirma e'lon qilganmiz. Bundan foydalanib qoling. Mana masalan, barcha kursimiz 90-80% даже chegirmaga tushgan, qizlar. Parda kursimiz asl narxi 400 ming bo'lgan, 129 ming, quroqchilik kursimiz 200 ming bo'lgan, 49 ming, kremlar kursimiz bor. Pardalar katalogi bor 19 ming, onlayn daromad 19 ming, trading kursimiz 39 ming. Bular hammasini olsangiz 250 ming degan edim aslida. Lekin bugunga kelib mana shu 8-mart munosabati bilan mana shu hamma kursimizni 200 mingga olishingiz mumkin. Shoshilib qoling, qizlar, 200 ming evaziga 5 ta hunar egasi bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun bu katta chegirmamiz, super chegirmamizdan foydalanib qoling. Kurslarimiz qiziq bo'lsa, kommentariyga plyus belgisini qoldiring. Biz esa javob qaytaramiz.